hurmatli qadrdonlar, mana bugun biz Hindistonga bo'lgan sayohatlarimizning ikkinchi qismini davom ettiryapmiz. Biz bugun Dehli shahriga kirib keldik. Mana Dehli shahrini o'zlaring his qilishlaring uchun biz chiroyli bir manzaralarga guvoh bo'lyapmiz. Bu yerda biz ajoyib insonlarni ko'ryapmiz. Ajoyib bir chiroyli bir shaharda manzaralari bilan bahramand bo'lyapmiz va insonlarni, har bitta insonni, turistlar bor bu yerda. Dunyoning juda ko'plab chekkalaridan kelgan insonlar bor. Bu yerda hammamiz mehmonmiz. Juda ko'pchilik bor bu yerda. Atroflarni mana tomosha qilamiz. Juda chiroyli shahar. Hindistonda hamma etta musur, betta axlat deydi. Mana chiroyli joylari ham bor ekan Hindistonda. Nihoyat yetib keldik o'sha joylariga. Eng chiroyli joylaridan biridan turibmiz. Hindistonda biz odamni juda ko'p deb eshitganmiz. O'zim guvohi bo'lyapman. Kechqurun mana soat kechasi bo'lishiga qaramasdan odamlar oqimi bu yerda tinmas ekan. 24 soat insonlar oqimi bor bu yerda. O'sha Hindistonda ham eng odam ko'p joyga, gavjum joyga keldik. O'zlaring mana his ko'rishlaring mumkin odamlarni. Mana Amerikani o'zini ham bu yerda xususiy anaqa McDonald's, Donald Trumpning anaqasi bor bu yerda. Kompaniyasi ochilgan. McDonald'sning Hindistondagi ofisi ham bor ekan bu yerda. Biz ko'zimiz tushib qoldi va bunga ham inobat bo'ldik. Biz uchun yangilik bo'ldi. McDonald's Hindistonga ham kirib kelgan ekan. Patinka marketlariga kirib keldik. Bu yerda mana bu patinkani narxi mana ko'ryapsizlar. Juda chiroyli patinka. Rupiyda 79.999 so'm. 7.999 so'm rupiy ekan. Bu gideta o'zbek puliga 1 million bo'ladi. Shu patinkani narxi 1 million so'm ekan. Bu bolaning har tomoni o'zgaribdi, faqat nigohlari o'zgarmabdi.